Muhammed Yasin, nimaga qamoqqa kirib olding? Kaptarlarga don beryapman-da. Ha, kaptarlarga don beryapsanmi? Kaptarlaring zo'r ekan, ha? Ha? Uychalari ham zo'r ekan-a? Hey, gap yo'q. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Siz yana Vulqon Universal Drabilkalarning YouTube'dagi rasmiy kanaldasiz, do'stlar. 2-3 kundan bir maza yo'q, video chiqarmayapmiz. Hozir Muhammed Yasin majburlarda video qilamiz deb mikrofonlarni taqib hamma instrumentlarni olib chiqibdi. Kaptarxonamizni rosa so'radinglar qanaqa kaptarlarimiz bor. Sizlarga bir chiroyli video qilib beramiz. Like bilan qo'llab-quvvatlab turasizga umiddamiz. Mana shu videomizni boshladik. Muhammed Yasin xormi? Salomat bo'ling. Charchamayapsanmi? Kaptarlarni boqyapsanmi? Qanaqa donla beryapsan? Qani ko'rsatchi? Voy, voy. Nima bu bug'doy, mashar, makka, oqshoq, mosh. Hamma narsa bor ekan tarkibida. O'rgatamizmi qanaqa donligini? Suv ham qo'yamiz hozir kaptarlarimizga. Hozir hurmatli obunachilar, mana kaptarxonamiz Muhammed Yasin. Dada, kaptar boqaylik, kaptar boqaylik deganiga kaptar ko'p emas. Ha. 8 ta Muhammed Yasin kaptarimiz bo'ldi. 8 dona kaptarga joy qilib berganman. Mana chiroyli sharoitlarni qilib, mana kaptarlarimiz o'zimiz Namanganimizni eski zotlaridan atab liniyalarni qilib qo'yganmiz. Doim issiq. Ishdan kelgandan keyin mana shu yerda Muhammed Yasin bilan dam olamiz. Tomosha qilib o'tiramiz. Hozir ichkaridan ko'rsatamiz hozir kaptarlarimizni. Qanaqa ovqat beriladi, nimalar yeydi, suv ichish qanaqa bo'ladi, hammasi haqida chiroyli qilib video qilib beramiz. Muhammed Yasin yordamchi bo'ladi. Xo'p. Hurmatli obunachilar, mana ikkiga bo'lib qo'yganmiz kaptarxonamizni. Suvimiz doim iliq turadi. İliq suv beramiz, qaynagan suv yoki iliq suv beramiz, sababi kasal bo'lib qolmasligi kerak. İloji bo'lsa, yengil marganovka suv qilib beriladigan bo'lsa, yaxshi bo'ladi. Mana suv idishi qo'yildi. Mana chetga qo'yib qo'yamiz. Endi bu karmushkasi Muhammed Yasin. Dondan to'ldiringchi o'g'lim. Ey maşallah. Mazam yo'q, shuning uchun mazur tutasizlar. Ovozlarim ham do'rimdan yotibdi. Sal shamollab qopman shekilli. Qani? O'g'lim. Bo'ldi, to'xta, to'xta, sochib olmaymi? Bo'ldi, u ol qo'yibsan do'rni. Mana. Bitta qo'l bilan. Mash karmushkasiga donini to'ldirib qo'yamiz, ha? Qashaydin. Keragini yeb yotaveradi. Bu donni o'zimiz tayyorlaymiz, o'zimiz kaptarlarga sotadigan donimiz. Ulardan farqi tarkibida suyak har xil kalsiy moddalar qo'shib yuborganman, sababi bular ichkarida tashqariga chiqmaydi. Vitaminlar yetishmovchilik bo'lmasligi uchun don tarkibida hamma narsa bor, mana yaqinroqdan ko'rsatib beramiz. Ko'rib turganlaringdek, hop, tarkibda qora semichka, mashar semichka, bug'doy, makka, mosh, guruchning oqshog'i, kurmakda urug'i, hop, tariq, hop, kanareka don aralashmasi, suyakni maydasi, kalsiy, hamma minerallar va don mahsulotlari qo'shilgan. Mana shularni yeb, mana shu yerda yotadi. Yaqinda qilib berdim bu joyi Muhammed Yasinga. Kaptar deb ishxonaga borganiga uyga kichkina joy qilib berdim. Hop, shu yerda mana kaptarlarni o'qiyapti. Hozir kaptarlarni yaqinroqdan ko'rsataman. Hop. Hurmatli obunachilar, bu o'zimizni Namanganimizni qizil oyoq ikkita shapka, mana ikki shapkali shapkalar mana qanaqa ko'rinyapti. Tanga shapka deydi ko'pchilik. Mana o'ta chiroyli. Nar bu erkagi. Mana ko'zi sariq. Sariq ko'z, toza qizil, qizil oyoq, yalanga yo kaptar. Xo'p. Mana bu nari. Xo'p, hozir modasini ko'rsataman. Modasi tepaga chiqib olibdi. Xo'p, bundan da mana hozir bu modasi. Mana
Şapkalarını ko'rib turganlar, şapkasi ham hamisha go'zal, tumshoqlari ham joyida, ko'zi sariq ko'z. Mana toza qizil oyoq. Dada. O, Muhammad yo'qsin? Rasmga olmaymanmi? Rasmga olasanmi? Keyin olasan-a. Mana. Endi oh. Bu chinni yaqinda olib berdim Muhammad yo'qsinga buni. Nar, ya'ni erkak. Bu ham yalangoyoq. Hop, ikki shapkalardan chiqqan, faqat bitta shapka berib qo'ygan bolani. Mana ko'rayotganmisizlar, chinni ishqozlari bo'lsa, mana bo'yni borgan sal tulib, ash ko'kragini o'zida qizili qoladi. Kaptar yosh hali. Bitta moda endi olmoqchiman. Bitta moda qidiryapman. Yaxshi moda bo'lsa, moda qo'shamiz ikkita shapkali. O'shanda ikkita shapka bola beraveradi. Mana bundan. Hop. Boshqa tugadi. Hop, qozi qorong'i, svet yonib turgan ekan, kaptarlar sal hurkib turibdi. Hop, endi narigi tomonga o'tsak. Bu tomonimizda suv qo'ydik-ya, Muhammad yo'qsin. Endi o'tdi, yo'qga davom qo'yamiz. Dadam, men rasmga olmaymanmi? Ha? Rasmga? Ha, eshikni ochib qo'y. Ha? Ha, hozir. Eshikni ochib qo'yaymi? Eshikni ochib qo'y, ko'rinadi yaxshi. Hop, bu tomonda ham karmushkamiz bo'shab qopdi. Ovqat idishi. Hozir ovqat idishiga don to'ldirib qo'yaman. Kelmaysanmi? Ushlab turasan, Muhammad yo'qsin? Ushla. Dada, pista qo'shdi, kelta pista. Pista ham bormi? Malades, lekin. Seni kaptanlaring maza qilarganda, ha? Pistalarni ham yesa. Ha? Hop. Mana doni bo'ldi. Buni olib qo'yaver buni, aqa. Buni olib chiqib qo'y. Olib chiqib qo'y buni. Tashqariga. Mana qo'yib qo'ydim donini. Qani? Chetga olib qo'yinchi. Hop, bularni omda ichida. Bu yerda bir juft eron. O'yinchi eronlarim bor. Sal, hurkayroq kaptarlar. Qani? Dada, yerga tushdi. Yerga tushdimi? O, mana. Nar, kaptar. Dada, dayga sinchi. Qani? Dada. Qizil oyoq. Dada. Dayga sinchi. Don o'zi yidadi chiqib ketsak. Dada. O'zimda. Dada. Yes, kaptarlarimdan. Dada. O'yinchi Muhammad yo'qsin. Xalaq qilyapsan. Hop, jufti, ho, tepaga chiqib oldi ana. Ho, qizil oq bosh kaptar shuni modasi. Dada. Bu Eron. Hop. Dada. Qo'yib yoramiz. Mana joy-joyiga chiqib oldi o'zi. Mana yaqinroq odam o'zim ko'rsatib beraman. Mana bu bir juft. Dada. Dada. Endi xunuk deyish mumkin kimdir? Kimdir xunuk deyish mumkin, lekin o'zim yoqadi. Muhammad yo'qsinga bo'laveradi. Mana Eron oq tulshuq. O'yinchi uchirganimizda nar bu. Yaxshi o'yin ko'rsatdi, uchgan mumkin. Shikiriyoda bola olmoqchiman, bu modasi. Shu hurmatli obunachilar, bu yerda kaptar ekan, asosiy kaptarimiz sexda. Endi bu yerda Muhammad yo'qsinga, mana erimak bo'lsinga olib kelib qo'yganman. Mana shu yerda kaptarlarni boqadi. Har kuni ishdan kelsam, o'zimga ham charchab kelganimda. Yaxshi. 15 minut, 20 minut tomosha qilib o'tiraman. Mana chindan qaranglar chiroyliligini. Nar bu. Dada, men rasmga olmaymanmi? Bu boyagi moda, nar modali. Mana Muhammad yo'qsin. Videochilik qilaman deyapti boyadan beri. O'zim videoga olay, rasmga olay deb. Mana shu joyda mana Muhammad yo'qsin kaptar boqyapti. Muhammad yo'qsin. Buni foydasi bormi kaptarni? Kaptarda foydasi bormi? Boqqanda foyda bormi? Nimasi foyda buni? Ya faqat tomosha qilib o'tirish bu buni. Ha? Kaptar jinni bo'lmagina. Bu faqat kech payt. Men bilan ishga kelgandan keyin kiradi, yopiq turadi.
Sababi kaptarga o'rganib qolsa, kaptarni kasali yomon, buni bilganlar yozib ketsin kommentariyaga. Jinni sifat bo'lib qoladi. Haqiqiy kaptar jinnisi bo'lib qolsa, u qonoqda edi o'tiraveradi. Baqirib, shutechalib. O'shaning uchun faqat dam olishga mana shu yerda tomosha qilib o'tiramiz. Xo'p, sog'-salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Inshaalloh ertadan astodillarni chiroyli videolar chiqarishga harakat qilamiz. Bemorlik sabab 1-2 kun video chiqarmay qo'ydik. Ma'zur tutasizlar. Chorvalaringga, topganlaringga, oilalaringga Alloh taolo baraka bersin. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik.